Onangni darmay shogird qayerda yuribdi? Shogird loyda apka. Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Bugun men Toshkentga yo'lga chiqyapman. Videoni maksimal tarqatib qo'llab-quvvatlaymiz, o'rtoqlar. O, negativ u. Yozma. Ha, shogird, nimani tarqatish kerak? Buni tarqatib beraymi? Buni uni tarqatgin, loyda qilgin, uyda egasi kelsa, hammamizni qishloqqa tarqatib yuboradi, shogird. Onangni emgira. Usta degan hadeb qiyshanavermaydi tilini chiqarib. Bir uraman, rani aytalmay qilib qo'yaman. Usha, o'lchaylik mayli. Ha? Ketdik, qani? Maryam, Maryam. Nima kelyapsan, shogird? Onam aytgan, ustani orqasidan yursang kam bo'lmaysan deb. Men tualetga ketyapman. Ketdik, ketdik. Shogird, jon shogird. Ya men seni oxirgi ustozing bo'laman. Ha. Ya sen meni oxirgi shogirdim bo'lasan. Zo'r-ku. Ey, qilaylik. Небо над землей, Карибы как уровень, как либо семьей. Shogird. Shogird. Shogird, u shogird. Qani? Hayat şaşırtır hep zaten. Nima qilyapsan, shogird? Trend olyapman. E, trendingga sen uni aber, tezroq ish qilaylik, ya. Nima so'rayapti endi? Qani, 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 bo'l, bo'l, bo'l. Bo'l, bo'l, bo'l. Simsiz? E, yaxshimisiz? Rahmat. Hozir kibr bo'lib qolmasin, tushib olaylik. Hop, assalomu alaykum. Hech bir ko'rinmaysizlar, ey. Hechmisiz? Chatirasiz. A, bitdan beri so'rashyapsan, shogird. 1 metrga shuvoq qilaylik, хотя бы. U qo'lingiz cho'zyapti ko'zingiz. Qo'lni so'zsa, so'rama, ishni qilaylik. Ishni qilaylik. Aka, kelishsak kelaverasiz. Sement bor. Kim bular, shogird? Sement sotdim. Qaysi sement sotasan? Manoni. E, jinnimisan, nima birov narsasini sotasan? Yo'qotish kerak dedingiz-ku. E, ishlatib yo'qotish kerak buni, sotib yo'qotami? Bo'lmasa chachib yo'qot. E, ha, shunday demasmi? Nechta qoldi bu yerda? Nechta dedingiz? Bu yerda 50 ta bor edi. Ha. Ana yerda 3 ta bor edi, отход. Ha. 50 ga 3 qo'sh. Nechta bo'ldi aka, ha? 180 tada, ey. Hayat şaşırtır.